gidroliz mavzusi 18 sakkizinchi test qaysi tuzlar suvli yaritmada qaytmas gidrolizga uchraydi qaytmas gidroliz bo'lishi uchun demak kation va anion ikkalasi ham kuchsiz bo'lishi kerak ya'ni asos va kislota qismi ikkalasi ham kuchsiz bo'lishi kerak birinchi alyuminiy sulfidi aлюминий kuchsiz sulfit ham kuchsiz qaytmas gidroliz bo'ladi qaytmas gidroliz ikkinchisi magniy xlorid demak xlor kuchli qism bo'lganligi uchun qaytar gidroliz bo'ladi to'liq gidroliz bo'lmaydi bu to'g'ri kelmaydi uchinchisi natriy nitrit natriy kuchli demak bu ham qaytar gidroliz bo'ladi to'rtinchisi smob fitorid fitorid kuchsiz smob ham kuchsiz kuchsiz asos va kuchsiz kislota demak bu yerda ham qaytmas gidroliz qaytmas gidroliz 1 va 4 ni olishimiz kerak b variantni.